Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum aziz obunachilarim, sizlar bilan Kamina Jasurbek Jabbarov. 2021-yil 19-sentyabr. Bulung'ur tumani, Bulung'ur shahrining Navbahor mahalla fuqarolari eski bosim xoji to'yxonasi o'ng tarafda ikki tashka. Uning to'g'raydan yana yangi to'yxona ochilgan ikki tashka. Mana bu to'yxona. Bu esa eski bosim xojining to'yxonasi. Ikki tashka. Bu to'g'ri yo'l bilan ketilsa g'alabaga qarab ketiladi, g'alaba paxta bosh tarafga. Mana bu yerda ko'cha bor, bu ko'chadan Jodigor posyolkasiga kirib ketiladi. Bu ko'chadan Turkchilar mahallasiga, eski nomi Jodigor posyolka deyilardi. Bu esa Bosim Hojining ko'chasi. Rahmatli Bosim Hojining ko'chasi. Bu esa 7-sonli bog'cha. Taraf O'zbekiston ko'cha ketiladi Darshi yulduzga qarab. Ko'p o'zgarishlar bo'lgan. Ko'p yangiliklar, ko'p binolar, ko'p inshootlar qurilib ketilgan. Tubdan o'zgargan. Yaxshi tarafga chiroylashib, kundan-kunga go'zallashib boryapti ko'z tikmasin. Azizlarim, video yoqqan bo'lsa, videoga bittadan klass bosib, kommentariya yozishdi. Esdan chiqarmaymiz, hurmat vaqtingiz va e'tiboringiz uchun rahmat.